Pul? Hech qanaqa oldindan pul yo'q. O'zi bir kun ishga kelsang, bir kun kelmaysan. Axir sizga tushuntirdim-ku. O'zi anavi boboyam san ham bir go'r. Tur yoqil ko'zimdan ey. Xudoga soldim. Nima deding? Nima bo'ldi? Oyligimni oldindan so'ragandim. Xo'p. Uyda onamni mazalari yo'q, to'shakka mixlanib yotibdilar. Xo'p. Qarzlarim judayam ko'p. Lekin onamga hech narsani bildirmasligim kerak. Alijon. Buni hayot deydilar. Hayot bolam kurashdan iborat. Sabrni tagi rohat. Tushkunlikka tushma. Nasib